Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаляму алейкум ва рахматуллах. Абдуллах ибн Умар разияллаху анху, Аллах рази болсун бу сахобадан. Расулуллоҳимиз соллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳаж қилган пайтларида ва умра қилган пайтларида mana shu tavhid kalimasini talbiyani aytganlar. Talbiya nima? Imom Buxoriy va Muslimda kelgan sahih hadis. Labbayk Allohumma labbayk لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك سبحان الله توحيد تلبينا شو بنو معناسو جدا يام چروه لك مسلمان برادار سيس حاجك كي جان انجز ده احرام ده كي ياسس احرام دن چقن انجز جا مناشو تلبينا ايتاس ورسول الله صلى الله عليه وسلم sahobalar bilan haj qilganlarda mana shu talbiyani aytganlar. Subhanalloh. Ana endi musulmon birodarim buni ma'nosi qanday? Labbayk Allohumma labbayk. Meni muhabbatim senga. Men tayyorman. Men tayyorman seni hamma buyruqlaringga. Subhanalloh. Labbayk la sharika lak labbayk. Senga sherik yo'q. Senga hech kim sherik bo'la olmaydi. Senga hech kim shirk qilmaydi. Sen yakkasan. Innal hamda. Albatta senga hamdlar aytamiz. Hamd nima? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Va ni'amata. Hamma ni'matlar sendan. Bu ni'matlarni bizga kim bergan? Sog'lik ni'matini, farzand ni'matini. Alloh laka val mulk la sharika lak. Hamma mulklarni egasi kim? Alloh. Quyosh, osmon, yer. Mana shu yer yuzida qanaqa bir maxluqotni yaratdimi? Bu Allohning mulki. Va Allohning mulki va hech kim sherik bo'la olmaydi. Allohga hech kim sherik bo'la olmaydi va Allohning mulkiga hech kim sherik bo'la olmaydi. Mana shu ma'noda. Subhanalloh. Musulmon birodarim, quyoshni yaratgan kim? Alloh. Allohning mulki. Men yaratdim deya olaman? Yo'q. Dengizni kim yaratdi? Alloh. Allohning mulki. Dengiz meniki deya olmaymiz. Allohniki. Har bitta narsani mulki kim? Egasi kim? Allah. Mana shu musulmon birodarim, tauhidni ma'nosi va talbiyani ma'nosi mana shu. Buyuk sunnatlardan. Hajga keldingizmi? Ihromni kiydingizmi? Mana shuni ayting musulmon birodarim. Alloh subhanahu va taolo mana shunaqa chiroyli tauhid kalimasini sizlarga aytishlik nasib qilsin. Bu yil siz hajga kela olmadingizmi? Xafa bo'lmang. Hammasi Allohdan. Biiznillah yana yilga kelasiz. Hajdan keyin umralar ochiladi. Umraga kelganingizda mana shu tauhid kalimasini aytishlik sizlarga nasib qilsin. Labbayk Allohumma labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Innal hamda wal ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alloh subhanahu va taolani omonatiga.